Ko'k koptok eng kichik koptokning o'ng tomonida joylashgan bo'lsa, mana u bo'ladi. Belgilab turaylik, qalam berib Ko'k. turinglar. Eng kichkinasi qanaqa rang ekan shunda? Eng kichkina mana ko'k koptok ekan, to'xta. Endi qizil koptok esa yashil koptokning o'ng tomonida joylashgan. Qizil koptok esa yashil koptokning o'ng tomonida joylashgan. To'xta. Qizil koptok esa yashil qizil koptok. Mana yo'q, mana qizil, mana yashil ekan, to'g'ri. Qizil Kichkina koptok degani esa qaysiga yashil tegishli? koptokning eng, to'xta. Qizil koptok esa yashil koptokning To'xta, boshida. Sen adashtiryapsan meni. Mana boshida Mana. ko'k koptok eng kichigi Gap deyapti. Mana yo'q, mana ko'k koptok eng kichik koptokning yonida deyapti. Ko'k koptok degani mana to'p. Mana eng kichkinasi bo'ladi. Endi qizil koptok esa yashil koptokning o'ng tomoni. To'xta, mana shu yerda miyam qisqa. Qizil koptok esa yashil koptokning o'ng Ma dars egasi o'ng uxlayapti. tomonida joylashgan. Va to'g'ri-da, mana u qizil, mana u Mana yashil ekan. Mana shu do'stlar ikkinchi sinfda darsligi informatika. Qizil koptok esa yashil koptokning o'ng tomonida joylashgan. Ish qilib tonggacha yechib olsak bo'ldi uch kishi. Yashil koptokning.